Malikaxon, ertaga 14 fevral esingizda? Har 14 fevralda bir-birimizga sovg'a beramiz, kelishganmiz. Nima sovg'a oldingiz? Voy, sovg'a olishim kerak edi. Obiteki, ishlar bilan bu sovg'a olish esimdan chiqib ketibdi. Nima? Sovg'a olmadingizmi? Qanaqa past qizsiz, odam shunchalik zirqina bo'ladimi? Mendek xokisor bola siz bilan yurib nima ko'rdim? Men rushnolik ko'rdim o'zi. Onam nimaga tuqqan meni? Odam shunchalik jimmot, shunchalik past bo'ladi, yig'ishtiramiz bo'ldi aloqalar. Alloh akbar, bo'pti, davay. Yo'q, to'xtang, davomizda bo'lasiz-a? Hazillashmayman, olganmasizmi sovg'a? Rostdan. Achchi, og'ringdan. Sal qoldi, oq qo'yarsin, buni hazillashmang, ovoz oxinmisiz? Nima sovg'a oldingiz? Siz ham oldingizmi? Ha, kanishni, men ham olganman sovg'a. Qani ko'rsating-chi? Birinchisini ko'rsating. Yo'q, siz. Bo'pti, ko'rsatmasiz. Voy, to'xtang, to'xtang. Xo'p, ko'rsataman. Siz yaxshi ko'rgan iPhone 4? Yo'q, boy iPhone 4 menga. Ya, to'g'risini deyman, men sizni birinchi marta ko'rganimda vaqti jimmot bo'lsa kerak deb o'yladim. Siz tilla sandiqcha ekansiz-ku. Yomon odam borki, jackpot qildingiz lekin borki. Malades lekin. Rahmat, rahmat. Qani endi siz olgan sovg'angizni ko'rsating-chi? Sovg'ami? A, bo'ldi, 6 sekund hozir. Ha, aytganda sovg'a uyda qolib ketibdi. Katta edi-da endi. Ertaga aniq olib kelaman. Uyda qolib ketibdimi? Ha, mayli, mayli. O'zicha gap sovg'ada emas. Odam bir-birini sevsa bo'ldi. Eng muhimi qalb go'zalligi, tushunyapsiz? 5 ta o'g'il, 5 ta qiz bo'lib ketaveradi. Ana dadajon, jentrani qachon olib chiqib berarkanlar? Men narahat, ey sen narahat, qizlar narahat, ey.